Ikromdin як бор саҳна буредум ҳамин Абдура Шоирҷон як сурдашон рақс буреем. Гулкандиҳо, Борухиҳо, занако марҳамат. Ман Шоирҷон бобои ман бо баъди Шоирҷон ҳаракат мекунем. Бо бародарои худомо инҷа бисёраям. Ҳама ба очад музика наметиҳад. Шавқатҷон, ин телефонта монакон биё, ин устод башин я бо чизго пешаш ба. Пиши тумба рӯзнача бу. Ҳозир бо ҷамъ мекунем 500. Ҳама чиз боло шуда ки бо чизго се боло ҷамъ мекунем. Все, от души, все хорошо. Марҳамат, nima laqonlikni o'zimizni men ham laqonlikni bilaman. Marhamat raqsga, hamma laqonlikni. Man maska zapchasi. YouTube'da buram. Marhamat Shoirjon, hamma raqs bor. Marhamat buraydi. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, aziz mezbonlar. Fursatdan foydalanib mana Baxtiyorjon nomidan tabrik, san'atkorlar nomidan, Baxtiyorjon nomidan, mana Vakilzon, shular nomidan ikki yoshga uzoq umr, sihat salomatlik, baxt saodat tilaymiz, baxtli bo'linglar. Xudoni o'zi solih soliha farzandlar ato qilsin. Farzandlaring o'zlaringga, qavm qarindoshlarga xizmat qiladigan yigitlardan, xizmat qiladigan qizlardan bo'lishiga tilakdoshmiz. Bir ikki juft sho'x qo'shiqlar, surdoyi raqsi, o'zbeki, tojiki. Marhamat.